Bittasi to'xtab turibdi. Yo, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan yana Ashu Nurbek Adhamov. Balolarni yetdi, balolarni yetdi. Bu safar narigi Minecraftda ikkinchi qismi. Endi bu o'yinda buni urushamiz. Ma. Ma. Sen men obunachilarimni nima to'xtatyapsan? Ana yomg'ir yog'adi dedimi men senga keyin? Obunachilarimni nima deyapsan sen? Yursin, tur, yo'qol, tur, yo'qol, yo'qol, yo'qolib ket. Men video olaman. Yo'qol. Hozir men Honorda video olyapman. Endi Bo'pti, bor, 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 bo'pti. Bo'pti, bor, ur. Ikkalamiz urushib demak. Uxlayman men onasi. Uxlamayman. Salom, obunachilarim. Bugun sizlarga ikkinchi qism chiqaryapman. Ikkinchi qismgacha Bu o'ynab meni ikkinchi qismim. Ha. Birinchi qism chiqaryapman. Bugun sizlarga Nurbekjonni taqim qilamiz. Bu meni obunachilarim, tushundingmi? Tur, yo'qol. Men 15 ta obunachilarim bor. 51 ta obunachim bor. 56 ta obunachilarim bor. 80 ta obuna, 100 ta obunachim bor. 56 ta obunachilarim bor. Beray. Honorda o'yna. Qani, qani, qani. Qani Honor? Qanday qilding? Mana qani. Qo'yib ber menga. Men buni Honorda qilolmayman, faqat Redmi'mda qilaman. Honorda qilib ber. Ha, Honorda qilolmayman. Tur, yo'qol. Tur, yo'qol, tur. Yo'qol. Yo'qol. O'zing Obunachilar. Sizlar bilan yana mana shu. Bu qizni miyasi ishlamaydi. Bu obunachilarim, mana shu yigitning miyasi ishlamaydi. Nima dedi? Nima dedi? Hozir o'ldirib qo'yaman. Hozir o'ldirib qo'yaman. Bo'lib qolgan. Nima deding? Nima deding meni obunachilarimga? Meni obunachilarimga nima deding? Bu yigit miyasi ishlamayapti. Obunachilarimga nima deyapsan sen? Plus. Ben bo'ldim. Bu yigitda basharasi yo'q. Dinla. Bu qara. Uchta qilich olib o'g'ridir. Bu yigitda basharalari yo'q. Munqoranglar. Basharalari yo'q bo'lib yotibdi. Munqoranglar, uchta qilich olibdi. Qaranglar, qaranglar. Basharasi. Kutay, qisay. Yer narsalarni to'g'ray. Bu yigitda bitta donachi yigit uni O'raydi. qizchasi bor, qizchasi, bitta donagina qizchasi bor. Ismi Dilnoza. Kuting, qiz. Ana shu bilan Narsalarni yuradi u, olyapman. Ana shu bilan yuradi u. Ha. Bu ana shunday yuradi, bilasizlarmi, obunachilarim? Срочно, срочно bunga obunachilar bo'lmanglar. Tushunlaringmi? Buni obunachilari sizlar o'zlaring sevgili. Buni miyasi ishlamay qolgan, obunachilar, bunga e'tibor bermanglar. Alo. Nima yapsan lekin? Qachon borasan qizim? Keyin boraman. Yur. Bo'ldi, bizni videomiz tugadi. Endi Abbosbek bilan xayrlashamiz.